Hurmatli obunachilar, havas qilganlar, niyat qilganlar bormi mana? Velikanidan, gigantidan boqaman degan ukalarimiz uchun maxsus 5 dona 90-95 cm holatdagi bo'g'oz sog'loqlar. Xudo xolasa oldi, bir oyda tug'adi hurmatli obunachilar, mana shu sarig'imiz. Dumbasini ilib olgan ekan, zilonga qo'yib qo'yishibdi. Yeb ichlari bexijolat, xudo xolasa uje qo'ylarda qo'ying bormi desa bor deydigan variantdagi sog'loqlar ko'rsatib o'tyapmiz. 2 tish, 4 tish hurmatli obunachilar, birinchi tug'ma qo'ylar. Xudo xolasa niyat qilib, havas qilgan ukalarimizga tavsiya beraman. Men 50 ta boqmayman, 5 dona boqaman degan ukalarimizga mana shu videoni yuborib qo'yasizlar. Xudo xolasa qo'ylarda haqiqatdan nomer adini, hurmatli obunachilar. Mana bormish qovozlari. Videoda qanday ko'rinyapti bilmadim-u, lekin o'ta gigant qo'ylar, hurmatli obunachilar. To'g'risi telefonga ham sig'maman deyapti, qarochi. Qo'ylar vabshim o'ta baquvvat. Qo'ying bormi desa bor deydigan variantdagi qo'ylarni ko'rsatib o'tyapmiz. Qiziqqanlar pastda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol bog'lanishlari mumkin. Narxi xudo xolasa kelishilgan narxlarda butun O'zbekiston bo'yicha dastavkalarda amalga oshirib beriladi. Bir dona o'sha oqi ham bor. Bular arashan, toza arashan qo'ylar, hurmatli obunachilar. Naslga qo'y qilaman, bola olaman deganlarga 80 liniyani qo'ylar ekan, xudo xolasa hurmatli obunachilar. Telefon qilaverasizlar. Yeb ichishlariga bir hafta garantiyalar bor. Qo'ylarda haqiqatdan gigantini 50 ta bas 5 dona 10 dona boqaman degan ukalarimizga yuborib qo'yasizlar mana shu videoni. Xudo xolasa qo'ylarni qaranglar, jonivorlar bir-biridan go'zal. Yaltillashini qaranglar hurmatli obunachilar. Bor mana ishqivozlari. Qo'y qilaman degan ukalarimizga tavsiya beramiz mana shu qo'ylarimizni jonivor. Qo'ylar yurishlarini, qaranglar hurmatli obunachilar, nima deyapti? Nima gap deyapti hurmatli obunachilar, bormi mana ishqivozlari. Narxi kelishiladi. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtexlolda bu qo'ylarimiz turibdi. Qiziqqanlar kelib ko'rishlaringiz ham mumkin. Bo'ylarini ham o'lchab olaverasizlar. 85 ligi yo'q, 90, 89, 95 plus qo'ylarimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Xudo xolasa qiziqqanlar bo'lsa, Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtexlolda mana buni ham qaranglar hurmatli obunachilar. Go'zalidan yagonasidan boqaman degan akalarimizga tavsiya beramiz hurmatli obunachilar. Bizga kuzatishda davom etinglar. Biz sizlarga eng sifatli va eng chiroyli qo'ylarni ko'rsatishdan aslo to'xtamaymiz. Sizlar bilan Aslbek Uz kanalida Aslbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar, qolamiz. Asosiy so'zingizni ehtiyot qiling. Chorvadorlar chorvasiga doimo baraka tilaymiz. Omon bo'linglar sizlar.